Bugungi обзор imiz santexnika bo'limida. Ko'raylikchi, Muhammad aka nima ish qilyaptilar. Assalomu alaykum, Muhammad aka, yaxshimisiz? Ishlar yaxshimi, charchamayapsizmi? Shu mikrofonni shu yerga qo'yib, bir ikkita savollar bor edi. Shu bir ma'lumot bersangiz shu haqida. Смеситель lar haqida ma'lumotlar. Смеситель lar полностью hozir original смеситель larga o'tib ketdik. Полный o'zgartirdik hammasi. Ha, смеситель larimiz o'rtasida yangiliklar kirgizdik. Ha, avvalo bu Vella degani bor, mana Vella. Bitta ko'rsating tepadan. Полный suv kirgan payt свет lar yonadi. Латунь bilan metall aralash qilingan mana bu oq, бежевый цвет i ham bor, mana bu qoramiz ham bor, tahorati ham bor ularni. Lekin narxi juda zo'r, juda ham zo'r. Bemalol kelinglar. YouTube orqali yo Telegram orqali ko'rib kelgan mijozlarimizga 580 ming so'm qilib beraman. 580 ming so'm. Mana bu plastmasslarimizchi, agar kelsalar, plastmas одноразовый demaydi, bular juda ham 1,5 yil, 2 yil xizmat qiladi. Mana bunisi ham bor, кухня ga ham xohlasa, раковина ga qo'ysam bo'ladi. 30 ming so'mdan beramiz. Agar YouTube'ni ko'rib kelgan mijozlarimizga 30 mingdan qilib beraman. Лично o'zim oldimga kelsinlar, Muhammad deb so'rab kelsinlar, taxlab beramiz. Xo'sh, undan tashqari, Bauladan yangiliklar keldi yana стойка larimiz, латунь juda zo'r. Качество siga o'zim maza qilaman. Yaxshi, kaloriya bor, Baula bor. Xo'sh, кухня lardan ham yangiliklar, juda ko'p yangiliklar kirgizdik. Kelinglar, narxini juda tushirib tashladim. Xudoga shukur, klientlar kelib rozi bo'lib ketyaptilar. Tushirib tashladim narxini. Zo'r ketyapti. Keyingisi bo'lsa mana bu Wasserman degani стойка modellarimiz keldi. Juda ham arzon, zo'r. 700 ming so'm aytilishi, yana buni kelishtirib beramiz. Baudan pianinamiz bor, латунь, ekran yonadi, полный datchik ko'rsatadi, temperatura hammasi bor. Bularni ham narxini kelishtirib juda beramiz. Reklama orqali kelgan mijozlarimizga hammasini aytib o'tamiz. Xo'p, Bau, tahorat, kakshtik bor, латунь, mana shu pianino qismi латунь bo'ladi bular. Juda качество si zo'r. Bu ham Bau механический deyiladi buni. Bular ham hammasi латунь. Qo'rqmasdan ishlasalar bo'ladi, juda og'ir, trubkalari juda og'ir. Bu ham Bauning ana bu 7103 modeli juda chiroyli fasonasi chiqargan. Keyin mana bu modeli ham juda chiroyli chiqqan 7105. Usti bitta ko'rsating, qanday широкий modellar olingan, juda chiroyli. Zo'r, mana bunga yoqdi, trubkalari juda qalin. Золотистый цвет i ham bor. Mana bu dushimiz стойка kabina deyishadi. Massaj. Полный shu, lekin bunga juda kuchli suv kerak, nasos kerak. Mana shu belizgacha bo'lishi kerak. Mana shu o'rnatilgan payt qorin, mana bu yerlarga juda massaj zo'r uradi, orqani aylantirib, gap yo'q. Ishlatib ko'rdim, zo'r, menga ma'qul bo'ldi bu ham. Shu oddiy yana Bau стойка larimiz, oynaliklar bor, polkaliklar bor. Va bu yerda deyarli juda arzon, качество past narsalarimiz yo'q. Hammasi o'zini качество siga, puliga yarasha yaxshi mahsulot olib kelganmiz. Xo'sh, ten degani bor, arzonroq variantimiz bu ham. А так mana bular qolgani hammasi aytib o'tildi. Juda juda ma'qul keladi kelsalaringiz. Xo'sh, душевой, обычный душевой larimiz hamma modelidan bor, hammasidan. Bemalol kelinglar, xohlasalaringiz механический, xohlasalaringiz полуоборот lik, hammasidan bor. Bu yerdagilar deyarli hammasi латунь, hammasi латунь bilan. Qora, nikel, золотистый, hammasi латунь bilan. Bau bilan kaloriya ko'proq firma bilan ishlaymiz. Juda качественный tovar bilan. Tahoratlarimiz ham bor. Tahoratlarimizdan juda assortimentimiz ko'p. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 xil bor. 9 xil tahoratlarimiz bor. Deyarli hammasi качественный tovarlar bu yerda. Arzondan ko'p, juda ham arzondan yo'q bu yerda. Xo'sh. Ana endi раковина ga aytib o'tsam, раковина da juda assortimentimiz katta bo'lib ketgan. Buni aytishga vaqtim yetadimi yo'qmi, harakat qilaman tushuntirib o'tishga. Bir 20 xil firma narsasi bilan ishlaymiz. 20 xil kamida. Baudan, kaloriyadan tashqari College bor, Bau bor, Ten bor, Fang bor, Kristal bor, ko'p, juda ko'p. Xilma xil, juda xil, juda ko'p. Стойка deysizmi, balandrog'i deysizmi, quyma deysizmi, hammasidan bor, hammasi. Ana bu yangiliklarni qaranglar, yangiliklar keldi. Velle, mana shu firmani стойка laridan keyin buni qarang, вообще четкий, gap yo'q. Manga yoqdi, modelchasi chiroyli chiqibdi lekin. Xo'sh, kolach polach hammasidan bor, bau hammasidan bor. Xohlasalar, mana bu декоративный lar ham bor, toshlik nimalar. Kimga kerak bo'lsa, uzunlardan ham keldi, hammasidan, uzun uzunlaridan ham keldi. Yana bitta narsani aytib o'tsam, otini aytmayman qanaqaligini, kelasiz, mana shu narsadan so'raysizlar, 90 000 so'm. Biror joyda berolmaydi bu narsani, 90 000 so'm. Вес i ham juda og'ir. Смеситель imiz раковина uchun 90 000 so'mdan qilib beraman. Garantiya ham beriladi. Garantiya beraman. Yana bitta buni rangini qarang, необычный rang. Buni ham ismini aytib o'tmayman, firma narsasi bu ham, juda og'ir narsa. 120 000 so'mdan qilib beraman, серый цвет. Kelsinlar, faqat YouTubeni ko'rib kelganlar uchun bu narxni aytyapman shu. Endigi navbat кухня lar. Кухня uchun, посудомойка lar uchun qo'yiladiganlar. Xo'sh, mana endi navbat кухня ga o'tdik. Кухня смеситель larimiz deyarli hammasidan bor. 100% demasak ham, 85% bor. Qora, серый, yashil, oq. Любой xil. Bularga запчасть muammo emas. Buzilib qoladi, nimadir bo'ladi deb o'ylab o'tirmanglar. Mana bu tomoni полный латунь. Mana bular полный pasti латунь bo'ladi. Mana bular снимать bo'lib, bemalol almashtirishga zerikmang bu narsadan. Buni olib tashlaysiz-u, 2 yildan keyin buzilsa, bitta boshqasini qo'yasiz. Mana. Mana buni ichini ko'rsating. Латунь buni ichi полный. Bundan aslo zerikmanglar, bularda запчасть muammo emas. Muhammad aka deb kelsangiz, topib beramiz buni любой запчасть ini. Xo'sh, xohlasangiz shlanglik 80-70 santimetrgacha chiqadi, ayollarimiz uchun кухня ga juda qulay. Faqirni to'ldirishga, nimanidir pastga olib yuvishga, раковина ni o'zini yuvishga вообще qulay narsa. Buni hozir nima грузилка si taqilmagan, o'sha uchun bu tortmaydi orqaga. Bu ham mana shu narsa, ikki xil положение da ishlaydi, juda qulay narsa bular. Mana bularimiz bor, filtrlik. Buni ham kim agar oqtarib yurgan bo'lsa, kelsinlar. Bu har qayerda yo'q, bu bir tomoni filtr suv ichish uchun, mana bu yerdan filtr suv keladi. Bunisi посуда larni yuvish uchun гелевый, качество si juda yuqori. Zo'r narsa. Xullas kalom, bunaqa prujinaliklar ham bor. Antiqa кухня. Xohlagan modelingizni topib beramiz. Iloji boricha qo'limizdan kelgancha topib beramiz albatta. Bu ham filtrlik, bir tomoni filtr, bir tomoni обычный sovuq suv, issiq suv. Juda katta assortimentimiz. Nima uchun кухня uchun muammo yo'q. Kelaveringlar. 100 000 so'mdan boshlanadi кухня uchun. 100 000 so'm, 80 000 so'mga ham bor. Faqat YouTube'ni ko'rib kelganlar uchun 80 000 so'mdan ham bor. Topib beramiz.